Assalamu aleyküm Pak yol cemaatidiki aziz kadın Allah'ın rahmeti şefkati bütün tü Müslümanlar olsun. E, cümleden e, pak yol kadın daşla aziz dostlarımız olsun. E, Sevimli kadın daşla daim buyursa bizim yanlış yolumuz nayet doğru nayet çıraklık her bir pakiz yolu. shuning uchun ismi pok yo'l ee, biz mshu aqidamizda ya'ni butun tashkilotlar e, bizniki boyligimiz butul inqilobchilar bizning qarindoshlarimiz degan shu chiroyli aqidada mustahkam turishimiz lozim qarindoshlar biz eng avval sharqiy turkiston inqilobini olloh buyurganligi uchun ulug bir ibadat deb he bunun da təbiri budur müsadiqimizni möhkəm turmız çünki məhriban Allah mübarək Quranda təcavüzçülər zimlərini bəsib gəgəndə hər ayal möminlərə təcavüzdən qoruşturuş fərz qılın deyədi ə şunun üçün mənim bu ayətin hüqumu əsasən şərqi türkistan kürüşüni biz qədə atlanduq şunun üçün şərqi türkistan azadlıq kürüşünü biz ulug bir ibadat deb qarayırıq qardaşlar bu uluğ bir ibadet boğanken ibadetin ahkamları boyca e, bu ibadetini ilip barımız. İbadetin ahkamları ne mi? İbadetin ahkamlarını yani bu cihadi kreş ibadetimizin ahkamlarını Peygamber Aleyhisselam'ın ahlak ve yoludan izleyimiz. Peygamber Aleyhisselam etrafı ki e, belli akide kalan şu sahabelerini şunda yaş keretti. O sahabeler birbirisini şunda yaş keretti. Ola kerindaş buluşkan idi.

bizning nishonimiz butun vujudimizdan xitoy tajovuzchilarininki razil mohitini oshkorlab xitoy tajovuzchilarga qarshi kurash qilish bizning hozir xitoy tajovuzlarga qarshi qiloladigan kurashimiz xitoyning jinoyatlarini butun dunyoga to'nitish xitoyning razil mohitini to'nitish xitoyning aldamchiligini saxtipazligini o'g'irligini butun dunyoga to'nitish uning insoniyatga ep kelayotgan baloqazolarni

Xitay qarşı çöng bir heybətli birlik sətnə hasil etmək üçün biz tirişimiz. Biz doğru yolda tirişsək Allah Taala çoxun yardım birdir. Çünki Allah Taala şunda dedi Quranda: Mən kiminə yardım edəmsəm ki, ke, onu məğlub qulacağı heç kim olmaydı dedi. biz olloh va allonin rasuli ko'rsatgan to'g'ri yo'lni bo'lsak alloh cho'qim bizga yordam berdi qarindoshlar ilgari xitoy tajovuzchilarni bo'lsa e, bular bir yumshoq xalq e, bular dunyoga tinchlik olib keldi e, bularniki zarari yo'q boshqa insonlarga deydigan mana shundaq to'nish bodi hozir e, dunyoda nurg'in insonlar xitoyning razil mohiyatini qonxo'rligini ablahini o'g'irligini to'nidi

xitoy tajovuzchilarini tashlab qo'yib butun zehnini uyg'ur inqilobchilarig qortiyotgan uyg'ur inqilobchilarining o'g'il qizlari qortyotgan tashkilotlarni tatlayotgan tashkilotlarni haqoratlayotgan ko'zni yumib jumgan ko'zni ichi tashkilotlarni tillab inqilobchilarni tillab e, bizning tashkilotlarimizni e'tibor e'tiborsasturib inqilobchilarimizning hurmatini to'kib ularni bir tiyinga olmas qilib e, o'tish uchun kech kunduz faoliyat qilayotgan insonlar bor qarindoshlar ular qanday insonlar deganda ular haqni tonimaydi u qarindoshlar bu kurashning ulug' bir ibodat ekanligini bilmaydi ollohnin hisob ilishidan qo'rqmaydi u qarindoshlar bu kurashni bir nuqul siyosiy faoliyat deb qaraydi ularning ichi hasadxo'rlik bilan to'shib ketgan ularning ichi shuhratparastlik bilan to'shib ketgan manfaatparastlik bilan to'shib ketgan shuning uchun bu tashkilot mendan o'shib ketib qolamdigan bu inqilobchining obro'yi mendan o'sib ketib qolamdigan deb atrofiga murt to'plab ana shu tashkilotda qori choplob ana shu inqilob ular barlik vaqtini xitoy tajovuzcilirga qarshi kurashga emas inqilobchilarimizni haqorat inqilobchilarimizni yetim qoldirib inqilobchilarimizni tashkilotlarimizni vayron qoldirish vayron qilish qartiyotii biz mana bu insonlarning kaynida bog'maymiz qarindoshlar biz hargiz bu insonlarni keynida bog'maymiz chunki ular rasulullohni axloqi bilan axloqlanmaan Karındaşlar. Aşla karabaksa 15-20 yılına yakın kılıvatkan hiç çıkan da iş yok. Paketle olanı kılıvatkan işe özüne danışman kılıp o açıp, çıkıp başka inkılapçılarına iş kılıvatkan insanlarına hakaretleşler öyle bulağı Şunun için suimlik, e, pak yol e, topu diki aziz kerindaşlarımız bu akideki beyat kılan suyumlu kerindaşlar muşu doğru yoldan yani pak yol akidesinden herkes çetnep gitmeyle bizden akidemiz kerindaşlar inkılap üstündeki bağırlık İnkılapçılar, inkılapçılar bizdeki suyumlu kerindaşlarımız. İnkılap üstündeki bağırlık teşkilatla bizden baylakımız, bizden düşmanımız rezil Hıhtay bizden düşmanımız rezil Hıhtay. Bizden vazifimiz rezil Kıtay'ın mahiyetini aşkarlaş. Bizden vazifimiz rezil Kıtay'ın mahiyetini aşkarlaş. İnkılapçılarına hakaretleş Teşkilatlarına karçaplaş Resulullah'ın yolu bilenmemiş. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aynı vakitdeki inkılapta işçideki münafıklarını taşlap koygan. ulori boshqa gap qilmagan faqat haqni tashvo qilib mushriklarga qarshi kurashni eqo'an munofiqlar shu vaqtda payg'ambar alayhissalom bilan birga yashaydi Al, payg'ambar alayhisalom shu vaqtgi inqilobni ehtiyoj bilan ichki ziddiyat ichki kurash avjiga ketmasligi uchun butun zehnini mushriklarga qaratgan edi bizmi qarindoshlar bu munofiqlar bilan hailishib ani munofiq ani o'g'ri ani qarashi demay buni tashlab qo'yib bularni gaplariga qo'shilmay ol qarab ilgirlaymiz faqat butkul inqilobchilar bizniki qarindoshlarimiz butun tashkilotlar bizning boyligimiz razil xitoy bizning dushmanimiz xitoyga qarshi kurash qilib allohning rahmatiga shafqatiga muyassar bo'lamiz suvimli qarindoshlar bugungi e, suhfatimiz mushaykashlik bo'ldi keyingi suhbatlarimizni yana davomlashtirmiz alloh hammamizni to'g'rilik va yaxshilikni ustida qilsin